Avtomototransport vositasini sotish vaqtida sarsongarchilikka chek qo'yish maqsadida fuqarolarga yana bir qulaylik yaratildi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 12 avgustda qabul qilingan qaroriga ko'ra, 2017 yil 31 avgustdagi avtomototransport vositalarini davlat ro'yxatidan o'tkazish va ularga ro'yxatdan o'tkazish davlat raqam belgilarini berish tartibini takomillashtirish to'g'risidagi 683 sonli qaroriga o'zgartirish kiritildi. Ilgari transport vositasini sotayotgan tomon agregat hamda boshqa parametrlarni ro'yxatdan o'tkazish ma'lumotlariga muvofiqligini solishtirish maqsadida Davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmatiga murojaat qilgan bo'lsa, endilikda transport vositasini sotayotgan hamda sotib olayotgan tomonlar agregat hamda boshqa parametrlarini ro'yxatdan o'tkazish ma'lumotlariga muvofiqligini tekshirishadi va bu haqida notarius tomonidan tasdiqlanadigan shartnomada ko'rsatilib o'tiladi. Fuqaro trading dasturi orqali ilgari foydalanilgan transport vositasini sotib olish vaqtida rasmiy dilerlar tomonidan fuqaroning xohishiga ko'ra istalgan davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmatida transport vositasining agregat raqamlari va boshqa parametrlarini ro'yxatdan o'tkazish ma'lumotlariga muvofiqligini solishtirish maqsadida tegishli hujjatlar taqdim etiladi. Shundan so'ng davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati tomonidan agregat raqamlarini ro'yxatdan o'tkazish ma'lumotlariga muvofiqligini tekshirgan mas'ul xodimning imzosi hamda belgilangan shtamp bilan tasdiqlangan ma'lumotnoma taqdim etiladi. Ma'lumotnomaning amal qilish muddati 10 kalendar kuni qilib belgilangan.